Ukrainaning o'rgamchik to'ri dronlari Tu-95 bombardimonchisiga zarba bergandan so'ng Rossiya javob zarbasini aynan shu samolyot orqali berdi. Bu SSR davridan beri xizmat qilayotgan, lekin hali ham xavfli va samarali platforma. Moskva Kinjal gipertovushli raketa bilan ham javob berdi. Bu qurol MiG-31 Fox-Foot samolyotidan otiladi. Shuningdek, Rossiya tomonidan Oreshnik, ba'zan Funduq deb ataladigan ballistik raketa ham ishga tushirildi. Barchasi video davomida ko'ramiz. Moskva Ukrainaga qarshi keng ko'lamli raketa va dron hujumlarini boshladi. 400 dan ortiq dron va 40 ga yaqin qanotli raketa Kiyev va uning atrofiga yo'naltirildi. Rossiya razvedkasi Ukrainada 40 ta muhim obyektni aniqladi. Ular orasida aerodromlar va elektrostansiyalar va infratuzilmalar bor. Tu-95 hozir ham jangda. Bu samolyotlar Ukrainaning havo mudofaasidan tashqarida, asosan Rossiya hududlarida yoki Kaspiy dengizi ustida harakatlanadi. Bir parvozda u bir nechta X-101 qanotli raketalarni uchiradi. Ularning uchish masofasi 3,5 kilometrgacha. Bu Kiyevdan ancha uzoqda turib ham hujum qilish imkoniyatini beradi. Bu jangda faqat dronlar yoki raketalar urushi emas, bu razvedka, texnologiya va strategik ustunlik uchun kurash. Yaqin kunlar